Barcha qadrdonlarga assalomu alaykum. Sezgan bo'lsangiz kerak, sizga a'lo kayfiyat ulashuvchi so'nggi rekordlar dasturi boshlanmoqda. Bugun ham siz uchun taqdim etmoqchi bo'lgan lavhalarimiz ko'p. Agar tomosha qilishga tayyor bo'lsangiz, boshlaymiz. Endi nimani boshlaganimiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsam. Dastlabki lavhamiz eng avvalo sizga yaxshi kayfiyat ulashish maqsadida taqdim etiladi. Ochig'ini aytadigan bo'lsam, imkon qadar barcha lavhalar siz qiziqadigan sport turlaridan tanlab olinadi. Ammo hozir taqdim etmoqchi bo'lgan sahifamiz barcha sport turlaridagi qiziqarli jarayonlarni o'zida jamlab olgan. Qiziq, inson bunaqa zarba qabul qilib olgandan so'ng qanchada o'ziga kelar ekan, a? To'pni tepishdan avval bir ortingga qarab qo'ymaysanmi? O'zi ozg'ingina hakam ekan. Endi zarba bergan sportchining vazniga qarang. Hech kimga suvga bunday usulda sakrashni maslahat bermaymiz. Agarda pel kerak bo'lsa. Jimgina, hech kimga xalal bermay, bir burchakda o'yinni nazorat qilib turgandi. Shuni ham ko'ra olishmadi. Shoshma-shosharlikning oqibati shunday. Kamera yaqin kelganidan hayajonlanib ketdi shekilli. Eng so'nggi to'siq edi-ya. Yaxshigina tepaga ko'tarilganding. Hind ko'rsatib nima bor? Qanichimning kuchi yetmasa, kalla qo'yib yiqitaman. Ochko ishlash imkoni bo'lganda, reklama shitlari ko'zga ko'rinadi. Qizning sochlari yoqmadi shekilli, ya? Bu sportchi basketbol bilan shug'ullanishidan oldin bokschi bo'lgan ekan. Bugun hakamlarga nimadir bo'ldimi deyman? Otdan otilib tushgan chavandoz. Agar ko'rsatuvimizni muntazam tarzda tomosha qilib boradigan muxlislarimiz bo'lishsa, ular yaxshi bilishadi. Avvalgi sonlarda noodatiy sport turlari haqida ham ma'lumotlar berib borardik. Ancha vaqt o'tdiki, bu borada so'z yuritmayapmiz. Chunki hozirgi kunda deyarli barcha sport turlari insonlar tomonidan ancha mukammal tarzda o'zlashtirildi va ular ustida hozirgi kungacha izlanishlar olib borilmoqda. Belgiyada o'ylab topilgan nihoyatda chiroyli murakkab bossaball o'yini tomoshabinlarni hayratga solishdan charchamaydi. Bu o'yin kapoeira, plyaj futboli, akrobatika, futbol va havo gimnastikasi aralashmasidan iborat. Uchrashuvlar batut ustida o'tkaziladi. Ishtirokchilar batut ustida sakrab to'pni bir-biriga uzatishadi. Bu juda ham qiziqarli o'yin. Bu ajoyib o'yin kutilmagan harakatlar va ijodiy yechimlarni talab qiladi. Siz sirkka borgan bo'lsangiz, bir g'ildirakli velosipedda har xil harakatlar amalga oshirgan aktyorlarni ko'rgansiz. Bugungi kunda bu bilan hech kimni hayratda qoldirib bo'lmaydi.
Lekin ba'zi yoshlar har xil tryuklar bajarib vaqt o'tkazishadi. Yaqinda bir g'ildirakli velosipedda o'ynaladigan xokkey paydo bo'ldi. Albatta, o'yin muz ustida o'tkazilmaydi va aksincha qattiq tekislikdagi sport zallarida o'tkaziladi. 5 kishidan iborat jamoa shaybani klyushka bilan urishga harakat qiladi. O'yin davomida sportchilar bir-birini yiqitib yubormasligi kerak. Aytgancha, bu o'yinda o'zaro janjallar qat'iyan man etiladi. Sepak takrao bu Malayziya va Tailandda mashhur bo'lgan noodatiy sport turi. Futbol va voleybol kombinatsiyalaridan iborat bu o'yinning qoidalari u qadar murakkab emas. 3 o'yinchidan iborat 2 jamoa bo'lingan panjaraning qarama-qarshi tomonidan turadi. Ular to'pni xuddi voleybol kabi bir-birlariga oshirib o'ynashadi, ammo buning uchun qo'llar ishlatilmaydi. Sportchilar faqat oyoqlari, tizzalarini ishlatishlari mumkin. Yilda Janubiy Afrikada 360 ball deb nomlangan sport turi ixtiro qilingan. Bu o'yinda 2 o'yinchi yoki 2 juftlik bir-biriga qarshi o'ynashadi. O'yinchilar markazda joylashgan diskka to'pni urish uchun raketkadan foydalanadilar. Maydon esa tumaloq shaklda. Ishtirokchilar disk atrofida 360 daraja aylanadi. Shuning uchun ham o'yinning nomi 360 ball deb nomlanadi. Millionlar o'yinining ekran qarshisidagi minglab muxlislarni yanada yaqinroq chorlaymiz, chunki galdagi lavhamiz siz uchun maxsus tayyorlangan. Siz futbolda juda ko'p voqealarga guvoh bo'lgansiz. Bunga shak shubha bo'lishi mumkin emas, lekin menimcha bunaqasini hali ko'rmagansiz. 2011-2018 yilgi mavsumda Chempionlar Ligasining nimchorak final doirasida Milanga qarshi o'yinda Arsenal o'z tarixidagi eng yaxshi comebacklardan birini amalga oshirishga yaqin keldi. San Siroda 4-0 hisobida mag'lub bo'lgan kanonirlar o'z uylarida birinchi bo'limni ajoyib tarzda o'tkazishdi va birdaniga 3 gol urishdi. Uchrashuvning 59 daqiqasida Robin van Persie 4 golni urib, hisobni tenglashtirish imkoniyatiga ega bo'ldi. Gervinioning zarbasidan so'ng to'p Robinga qaytdi. Gollandiyalik futbolchining bir qancha variantlari bor edi, ammo u eng qiyinini tanladi. Aniqrog'i, Van Persie to'pni darvozabon ustidan o'tkazib yuborishga harakat qildi. Ammo zarba shunchalik noaniq va kuchsiz bo'ldiki, italiyalik darvozabon qo'llarini yuqoriga ko'tarib to'pni qaytarib qoldi. Taqdir taqozosi bilan bu lahza o'sha o'yinda Arsenal uchun oxirgisi bo'ldi. Keyingi 30 daqiqada rassanerlar o'yin nazoratini to'liq qo'lga oldi va ishonchli tarzda keyingi bosqichga yo'l oldi. Aryan Robin ham 2010 yilda xuddi shunday epizod qurboni bo'lgan edi. U Ispaniya terma jamoasiga qarshi jahon chempionati finalida Iker Casillas bilan yakkama-yakka holatga chiqib, hisobni ochish imkoniyatiga ega bo'ldi. Ammo yakunda darvozabon seyf amalga oshirdi. Qo'shimcha vaqt esa qizil furiyaliklar Andres Iniesta'ning goli evasiga g'alabani ilib ketdi. Bu mag'lubiyat Robin uchun 2 karra alamli bo'ldi. Bir oy oldin uning Bavariyasi Chempionlar Ligasi finalida Interga yutqazganini hisobga oladigan bo'lsak. 2002 yilgi jahon chempionati finalida Germaniya va Braziliya terma jamoalari o'rtasidagi uchrashuvda Germaniya darvozaboni Oliver Kahn uchrashuvning asosiy antiqahramoniga aylandi. O'yinning 67 daqiqasida Rivaldoning zarbasiga darvozabon yaxshi javob qaytara olmadi. Shuning uchun to'pni Ronaldo egallab oldi. U shunchaki bu vaziyatdan foydalandi. Biroz vaqt o'tgach futbolchi dubl qayd etdi va o'z jamoasi uchun tarixdagi 5-chi jahon kubogini olib berdi. Yil Istanbulda bo'lib o'tgan Chempionlar Ligasi finalida o'yin qo'shimcha vaqtgacha cho'zildi va Rossonerlar hujumchisi Andrey Shevchenko jamoasini yana oldinga olib chiqish uchun barcha imkoniyatlarga ega edi. Ammo chap qanotdan uzatilgan to'pni qabul qilib, bosh bilan aniq zarba berganda ukrainalik futbolchi yana bir golga mualliflik qilarmidi? Ikkala holatda ham darvozabon Yerji Dudek g'alaba qozondi. Polshalik darvozabon penaltilar seriyasida yana Shevchenkoni ortda qoldirdi va jamoasiga 5-chi Chempionlar Ligasi kubogini olib keldi. Ko'rsatuvimizning avvalgi sonida Aleksandr Arnoldning burchak to'pi paytida Barselona futbolchilarining jamoaviy xatosi haqida gapirgan edik. Lekin birinchi o'yinda yana bir aybdor bor edi.
2018-2019 yilgi Chempionlar Ligasining birinchi yarim finalida Barcelona Liverpoolni 3-0 hisobida mag'lub etdi. Biroq uchrashuv yakunida Valverde jamoasi yana bitta gol urishi mumkin edi. Lionel Messidan uzatma olib, ko'k anoranglilar yarim himoyachisi Usman Dembele unga hech kim xalaqit bermaganiga qaramay, juda zaif zarba yo'ladi va to'pni Alissonga berib qo'ya qoldi. O'sha paytda Barsa muxlislaridan hech biri Dembelening bu ahmoqona zarbasiga unchalik ahamiyat bermadi. Negaki urilgan 3-ta gol Barsani bir o'yin natijasiga ko'ra g'olibga aylantirgan edi. Ammo javob o'yinida o'tkazib yuborilgan 4-ta gol ko'k anoranglilarni turnirdan chiqarib yubordi. Usmonning o'sha lahzadagi zarbasini bir mulohaza qilib ko'ring. Aqlli insonlar har joyda qadrlanadi, ayniqsa sportda. Bitta sportchining aql bilan harakat qilishi ortidan butun jamoa g'olib kelishi mumkin. Yoki aksincha. Shuning uchun ham mashg'ulotlar paytida murabbiylar nafaqat jismoniy tayyorgarlikka, balki sportchining IQ darajasini ham rivojlantirishga e'tibor qaratishadi. Galdagi lavhamizda esa ana shunday aqlli sportchilarning harakatlaridan bahramand bo'lasiz. But they're definitely in a strange place at the moment. So much fun to watch. Here he is again! Scott! The play. A little pool cue. As we see another look at it, gets a stick on it, and then a second one there as it goes up and over the goaltender. Don't allow that. You're going to play a scrum to the end. Oh, there's more for him. I mean, scrum to it. Oh, yep. Barbarians. Who's got it? Who wants it? That's it. Oh! In running formations. You ready for this? His first rushing touchdown in 5 years. Peyton still has the football. Can you believe it? Peyton Manning runs it in for the touchdown. Highlight shows. Yeah. I mean, drive hole. Right between the legs of Torian Prince. Wow. He does make him right through the legs of the defense. Shot first and this is a turnover. Look at this opportunity. Play. It's McCann. How many times out of the air and on goal? In the first Winter Classic had a similar play. Times. Neat players. You do it a few times. We saw Barkov earlier in the game. But something incredible there. Can you imagine if that puck had went in? Walking the tightrope. Oh, Blake Griffin! Razzle dazzle! Oh, next level to the year! He didn't have any support. Side of the net, and Zegras that time trying to go between his legs, and they score! Oh, corner, the lacrosse goal once again. I mean, it is one thing to do this in practice. It's a completely... 50 seconds. Sure he'll come out of it. Oh my god! The backhand from KK Ku was unreal. A full 360 on the backhand. O'ylashimizcha so'nggi sahifamiz ham sizga manzur keldi, chunki ushbu lavhani tayyorlashdan avval sizning qiziqishlaringizni birinchi o'rinda hisobga oldik. Ya'ni ko'pchilik ko'proq qiziqadigan sport turlaridan eng yorqin jarayonlarni jamlab oldik.